Erkaklarga qaraganda ayollar erkaklardan 4 marta ko'p bora sevganining tug'ilgan kuniga sovg'a sotib olishargan. Erkaklar esa sovg'a sotib olish borasida ayollardan orqada bo'larkan. Negaki erkaklar ko'pchilik hollarda sevgan ayolini tug'ilgan kunini esdan chiqarib qo'yarkan. Shunga o'xshash qiziqarli ma'lumotlarni turfa olam hozirgi videorolik orqali sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Hindistonning Meghalaya shtatida joylashgan Cherrapunji shahri yer yuzidagi eng ko'p yomg'ir yog'adigan shahar hisoblanar ekan. Endi tarixiy faktni aytamiz. 1860-yil 1-avgustdan 1861-yil 1-iyulga qadar bu shaharda bir kun ham yomg'irsiz kun bo'lgan emas. Ma'lumot o'rnida Cherrapunji shahrining hozir ham yerdagi eng yomg'irli shahar ekanligini aytib o'tamiz. Misrdagi Aswan shahri sayyoramizdagi eng yomg'irsiz va quruq shahar hisoblanadi. Bu yerda yiliga atigi 2 marta yomg'ir yog'ar ekan. Qish oyida shaharda harorat +25 darajani, yozda esa faqat +42 darajani tashkil etar ekan. Bu ma'lumot rostdan ham qiziqarli, ishoning. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, har yili Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tkazilgan jarrohlik operatsiyasidan keyin 1500 ta jarrohlikda ishlatiladigan uskuna bemorning qornida qolib ketar ekan. Keyin esa bu rentgen tekshiruvidan ma'lum bo'lib, ikkinchi operatsiyadan keyin uni olib tashlashar ekan. Aytishlariga qaraganda 1566-yil 2-iyulda buyuk bashoratchi Nostradamus vafot etgan. Oradan sal kam 50 yil o'tib, uni qabrini ochishgan. 1606-yilda Nostradamus qabri ochilganda, uning o'ng qo'lida kichik temir metal parchasini ko'rishadi. Unda e'tibor bering, qabrni ochgan odamning ismi va ochilgan kuni yozilgan bo'ladi. Mana bashoratchi. Amerika Qo'shma Shtatlarida 1849-yilgacha shifokorlar faqat erkak kishi bo'lgan. Birinchi diplomga ega shifokor ayol bu mamlakatda 1849-yilda paydo bo'lgan. Uning nomi Elizabeth Blackwell bo'lib, u Amerika Qo'shma Shtatlaridagi birinchi shifokor ayol sanaladi. Bu ma'lumot ham Amerika Qo'shma Shtatlariga tegishli. Bu mamlakatda psixiatrlar, ya'ni ruhshunoslar soni shu darajada ko'p ekanki, bu ketishda 2045-yilda ular soni mamlakat fuqarolarining har biriga bittadan to'g'ri kelar ekan. Ayni damda esa ular soni Amerika Qo'shma Shtatlaridagi pochtalyonlar sonidan ko'p ekan. Avstraliyalik dunyoga mashhur psixolog va nevrolog Zigmund Freud dunyoda kokainni og'riq qoldiruvchi sifatida birinchi bo'lib ishlatgan shifokor ekan. 1984-yilgacha Germaniya Federativ Respublikasi dorixonalarida e'tibor bering, geroinni yo'talga qarshi dori sifatida sotishgan ekan. Plastik xirurgiya bugungi kunda g'arbda shu darajada ommalashib ketganki, har yili yangi yil bayram arafasida plastik xirurgiya bilan shug'ullanadigan shifokorlarning qabuli odamlardan to'lib ketadi. Plastik xirurgiyada eng ko'p pul topadigan va eng ko'p pul keladigan payt bu yangi yil bayrami arafasi bo'lar ekan. 1973-yil 20-iyulda bu olamni 33 yoshida tark etgan Bryus Lining hayoti davomida 4 ta shogirdi bo'lgan ekan. Ularning nomlarini keltiramiz. George Lazenby, do'sti va aktyor, Linda Lee Cadwell, keyinchalik Bryus Lining xotini, Karim Abdul-Jabbar, do'sti va basketbolchi, James Coburn, do'sti va aktyor. Bular Bryus Lining hayoti davomidagi shogirdlari sanalishgan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz yoqtirgan ma'lumotlar oldinda.